Mebelga taxtakacha olishi shart emas. Taxtakacha o'zi bilan birga to'lg'ashda sizdan ustida shizib bo'lmaydigan, qirilmagan, shililmaydigan yaxshi oshxona mebelni baquvvatidan sizlarga ishlab qo'ydik, do'stlar. Xo'p, bu ishlarimiz размер i kelsa, uzunasiga 5 metr, balandligi 260 sm. Bunimiz esa bir pogona metri 3 million so'mdan bo'ladi. Aynigina puli esa qo'shilib qoladi, do'stlar. Orqalari granit, akril materialdan. Bonusiga nima bor deganlarga qaranglar, do'stlar. Xo'p, bitta мойка si, bitta сушилка si, и bu yerda esa qosh soladigan поддон ini ichiga bonus qilib beramiz, do'stlar. Orqalari granit bo'ladi. Xohlagan размер ingizda, xohlagan dizayningizda bo'ladi, do'stlar. Bu zavodlarimizda esa столешница larga esa 10 yil garantiyasi bor. Odamlar kelib, yaxshi bolalar osilsa ham hech narsa bo'lmaydiganda, и oshon mosholar ham esa yaxshi odam baquvvat ko'tara oladigandan, hech narsa bo'lmaydigandan bo'ladi, do'stlar. Xohlagan rangingizda, xohlagan dizayningizda joylarga o'lchab, yasab, o'rnatib ham bera olamiz. Bir pogona metr 2 million so'mdan 4 million so'mga o'tib bor, tanlagan materialingizga, rangingizga qarab summasi o'zgaraveradi, do'stlar. Uyingizni xohlagan burchagingizda baland pastligiga qarab, xohlagan dizayningizda chiqarib, o'rnatib, yasab bera olamiz. Aytilayotgan narxlar Andijon viloyati bo'ylab доставка, установка lar бесплатный. Boshqa viloyatlarga esa yo arzonroq shopir gaplashamiz yoki kelishilgan holatda bo'ladi. Pastda nomerlar bor, bemalol aloqaga chiqib, bitta-bittadan layk bosib, obuna bo'lishni unutmaysizlar, do'stlar. Kimga shunaqa oshxona mebel istab yurgan tanishlarga esa jo'natib qo'yasizlar.